bugün ameliyata çıkardın. Sana ruhsat versek gerek. Çünkü sana günah inkem. Aytkanın kesin. Eğer çıkıp olsam, azatlıkla çıksam, hiç kaçan cinayet kımayım ben. Buyurlardı, yelkemde çukuru kursun. Huda halası degen. Bilesem mi dostum, yaşlıgımdan şu balalar uyudu katta buldum. Hiçbir ruhsatlık kurmadım. Azat bu olay, niyetlerim var. Birinci orunda uylanamam, farzand ko'raman. O'zimga o'zim niyat qildim, hech qachon jinoyat qilmayman, halol mehnat qilaman. Hozirgi odamlar ham ja yomon bo'lib ketyapti-da. Aytma. Odamlarga tushunib bo'lmaydi. Sen jinoyat qilmasang, boshqara qiladi. Qolaversa, oyog'ingga bolta uradi. Qarabsanki, yana qamoqdasan-da. Hech qachon. Bu sefer ehtiyot bo'laman. O'sha oyog'imga uradigan boltasini tepkilab tashab o'zlari ko'raman. Xudo xolasadi. Tog'larda tulk qolmadi, o'rmonda bo'ri. Hammasi oramizda bu gap to'ppa to'g'ri. Shaytonga ish qolmadi, qurib qoldi sho'ri. Asli shaytonlarning oramizda zo'ri. Pul topish kerak, vassalom bo'lsang ham cho'ri. Pul sabab sinib turganda erkak g'ururi. Pul ko'plarga berildi davralar to'ri. Pul bo'lsa bas hurmat qilindi hatto o'g'ri. Tasbih sanagan qo'lda pullar sanaldi. Endi bir xudo bor bu pul deb ataldi. Har narsa bor oxir pulga taqaldi. Boyitchi. Dur. Uxlaganini boshqacha topa olmadingmi? Mashinaning eshigi ochiq bo'lganda ichkariga kirib uxlarding ekanda. Assalomu alaykum, aka. Sizning mashinangizmi? Sandaqa isqirtlar ko'payib ketgan. Aka. Men aka qilma. Bir so'mga qimmatsanlar. O'zlaring mehnat qilmaysanlar-da. Mehnat qilib bo'yaganini ko'ra olmaysanlar. Og'iz ko'pirtirasanlar. Haromdan pul topasan deb. Agar yana bir marta mashinamni atrofida ko'radigan bo'lsam, ikkala oyog'ingni ham sindiraman, tushundingmi? Aka, uzru, sir bo'lmasa qayerda ishlaysiz? Senga nima? Ja, bilging kelayotgan bo'lsa eshit. Mana shu katta bozorda bozor ko'maman. Tushundingmi? Yo'qol endi. Aka, haydamasangiz ham ketaman. Lekin bir narsani aytib qo'yishim kerak. Yo'ldan o'tib ketyapti-dim, mashinangizni oynalari ochiq qolgan ekan. Shu begonalar kelmasin deb shu yerda qarab turdim aka. Aka, bundan keyin eshiklarni ochiq qoldirmang. Sog' bo'ling. Halol bo'lay, g'allaki. Halol bo'lay ekansan. Men bilan birga ishlamaysanmi? Bozordan zo'r joy qilib beraman. Yo'q, aka. Bozor shaytonning uyi deb eshitganman, aka. Rahmat. Birorta boshqa bir ish toparman. Rahmat. Unda men buni olgandi. Yo'q, kerak emas, aka, kerak emas. Suyunchi. Aka. Xo'p degan. Xo'p, aka, rahmat. Sog' bo'ling. Va, shaytonning uyi dedim-a? Men hali shunaqa joyda ishlaymanmi? Mahsulotingiz va xizmat turingiz haqida millionlab insonlar bilishini istaysizmi? Hamma faqat siz haqingizda gapirishlarini xohlaysizmi? Unday bo'lsa bizga murojaat qiling. Eng kulgili va yuqori kayfiyat ulashuvchi Qalpoq dasturida sizni reklamangizni joylashtiramiz. Zero reklama biznes yurgizgichi. Mahsulot va xizmat turingizni reklamasini tayyorlash uchun tasvirga olish, ovozlashtirish, montaj xizmatlari ham bizda mavjud. Murojaat uchun telefon 99 kod bilan 960 09 00.